Judayam chiroyli atakana. Judayam chiroyli. Lekin u bog'langan. Ozodlikda u yana ham chiroyli ko'ringan bo'lardi. Paola. Men oddiy otboqarman. Qo'shnimiz Zilola bobo. O'shaning qizi Sevinch qaytib ketdi bechora. Qaynisingiz bilan umuman chiqisha olmabdi. Men buni bilaman. Men boy oilaning qiziman. Meni sizga berishmaydi. Lekin bu gaplar ichimda qolib ketganidan ko'ra sizga aytganim yaxshi. Bir qarasa kiyimlarini kiyib ketib qolar ekanmi, bir qarasa akasi bilan ushtirib qo'yarmikan-e, ovqatlarini ham shu qilib qo'yarkan dadasi. Men ko'rgan qizlarning ichida eng chiroylisi siz va men sizni dadasi ishonchdan bayram munosabati bilan aksiya bo'lyapti ekan. Ko'rsangizlar, ko'ringlar. Siz kimga harakat qilyapsiz? To'xtang. Qayerda aksiya bo'lyapti ekan? Ha, ishonchda bo'lyapti ekan. Xohlasangiz mebel, xohlasangiz texnika olishingiz mumkin.